Assalomu alaykum futbol muxlislariga. Sizlar bilan Futbol olami kanali. Kanalimiz sizga futbol dunyosidagi eng so'nggi yangiliklarni taqdim etadi. Barcha do'stlarimizga iltimos, kanalimiz o'z holiga qaytishi uchun sizlardan 500 ta like so'rab qolaman. Albatta yordam berasiz degan umiddaman. Unda biz boshladik. Juventus klubi sobiq prezidenti Giovanni Caboli Gili jamoasi Cristiano Ronaldo'ni qo'yib yuborishi kerakligini ta'kidladi. Ronaldo bilan shartnoma imzolanishi xato bo'ldi, bu aniq. Ronaldo Juventusga kelgan ilk kunda u bilan gaplashgandim. U buyuk chempion, ammo jamoa uchun haddan tashqari qimmatga tushmoqda. Endi hammasi Juventusga bog'liq. Ular futbolchining bitta gol uchun million yevro to'lashmoqda. Men Pirlo'ni ayblamayman. Anelli uni lavozimga tayinlab, tavakkalchilikka qo'l urdi. U Sarri'ni istamagandi, ammo Paratici va Nedvedning talabi bilan Mauricio bilan shartnoma imzoladi. Juventusga qayta qurish jarayoni kerak. Omadingizni sinab ko'rishni istaysizmi? Omad silkasi kommentariyada birinchi marta ro'yxatni o'tib, hisobingizni to'ldirganda 100 dollar bonus olasiz va pul ishlashni boshlaysiz. Unutmang, promo kod FUT65. Barchaga omad. Endi keyingi xabarimizga o'tsak. Dortmundning Borussiya klubi hujumchisi Erling Haaland Chempionlar Ligasi 1/8 final javob bahsi doirasida kechgan Sevilyaga qarshi o'yinda dubl qayd etdi. 20 yoshli futbolchi Chempionlar Ligasidagi gollar sonini 20 ta yetkazib oldi. Buning uchun unga 14 o'yin kifoya qildi. Shu tariqa Haaland mazkur musobaqada 20 ta gol urish uchun eng kam o'yin sarflagan futbolchiga aylandi. Avvalgi rekord Tottenham hujumchisi Harry Kane'ga tegishli bo'lib, u Chempionlar Ligasida 24 o'yinda 20 ta gol urgandi. Shuningdek, Haaland Chempionlar Ligasining ketma-ket 6 o'yinida gol urdi va bu natijaga erishgan liga tarixidagi eng yosh futbolchi bo'ldi. Norvegiyalik futbolchi Bundesliga'ning 2020-2021 yilgi mavsumida 19 ta o'tkazib, 19 ta gol va 4 ta golli uzatma muallifiga aylandi. Real Madrid himoyachisi Rafael Varane yozda klubini o'zgartirishi mumkin deb xabar bermoqda AS nashri. Aynan futbolchining o'zi Madrid klubini tark etishni xohlamoqda va u qaymoq rayonlar bilan shartnomani uzaytirishni istamayapti. Futbolchiga MU jamoasi jiddiy qiziqish bildirmoqda va Real qizil vista bilan muzokaralarni boshlashga yaqin. Eslatib o'tamiz, 27 yoshli futbolchining qirolli klub bilan amaldagi shartnomasi 2022 yil o'z nihoyasiga yetadi. Barcelona bosh murabbiyi Ronald Koeman Yevropa Chempionlar Ligasi nimchorak final bosqichidan o'rin olgan PSG'ga qarshi o'yin arafasida jamoasining imkoniyati haqida gapirib o'tdi. Agar Leo faoliyatida eng yaxshi o'yinlardan birini namoyish etsa, unda barcha narsaning imkoni bor, u har qanday bahs taqdirini hal qila oladi. Ammo undan tashqari butun jamoa o'zining eng yaxshi darajasida bo'lishi kerak. 2017 yilgi comebackdan keyin bizdan qo'rqishadi deb o'ylayman. Brutal hisobdagi mag'lubiyatdan keyin keyingi bosqichga chiqishimiz qiyin bo'ladi, ammo imkonsiz narsa mavjud emas. O'zimizga ishonamiz. Biz kuchli o'yin ko'rsatishimiz kerak. Raqib jamoa safida Neymar bo'lmasa bizga oson bo'ladi. U men uchun jahondagi eng yaxshi futbolchilardan biri, deydi Kuma. Juventus hujumchisi Ronaldo Chempionlar Ligasi 2020-2021 yilgi mavsumi play-off bosqichida gol ura olmadi. Portugaliyalik futbolchi 2005 yildan beri ilk bor bu ishini uddalay olmadi. 2004-2005 yilgi mavsumida Ronaldo MU safida Yevropa Chempionlar Ligasi play-off bosqichida 2 o'yin o'tkazgan, biroq gol ura olmagandi. 2005-2006 yilgi mavsumida futbolchi play-off bosqichida o'ynamagan. 2006-2007-2009-2020 yilgi mavsumlar oralig'ida esa muntazam gol urib kelayotgandi. Juventus ketma-ket 2 yil musobaqani 1/8 finalda tugatdi. Jamoa Ronaldo kelgandan beri 3 mavsum davomida yarim final bosqichiga qadar yetib bora olmadi. Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.